Shuningdek, qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Bu haqida muxbirimiz batafsil ma'lumot beradi. O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi bugun yalpi majlis ushbu hujjat loyihasining muhokamasi bilan boshlandi. Ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqilgan ushbu hujjatga asosan mulk huquqi bilan bog'liq munosabatlar maxsus qonun bilan tartibga solinayotgani inobatga olingan. Deputatlarning aytishicha qonun loyihasining qabul qilinishi orqali fuqarolik kodeksida nazarda tutilgan qoidalarning turlicha talqin qilinishining oldi olinadi. Deputatlar muhokama etilgan qonun loyihasini maromiga yetkazish yuzasidan o'z taklif va mulohazalarini bildirdi. Shundan so'ng xalq vakillari yer uchastkalarini kompensatsiya evaziga jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish tartib tamoyili to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilinishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritish haqidagi hujjatga e'tibor qaratdi. O'zbekiston Respublikasining yer uchastkalarini kompensatsiya evaziga jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish tartib-taomillari to'g'risidagi qonuni qabul qilindi va mana shu qonun qabul qilinishi munosabati bilan bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yalpi yig'ilishida ikkita qonun loyihasi deputatlar muhokamasiga qo'yildi. Ya'ni, birinchi qonun loyihasi bu O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi 930-qonun loyihasi hamda ikkinchi qonun loyihamiz bu O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi. Ikkala qonun loyihasida ham albatta fuqarolik kodeksiga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi o'sha qonun loyihasi bilan o'xshashlik bo'lganligi sababli qonunning 5 ta moddasiga o'zgartirishlar kiritildi va garov to'g'risidagi qonunning esa 47 moddasi 1 bandiga o'zgartirish kiritish bilan ushbu qonun loyihasi deputatlar tomonidan to'liq ma'qullandi. Ushbu qonun loyihalarining qabul qilishdan asosiy maqsad qonunchilikda uchraydigan qoidalarni ba'zi o'rinlarda turlicha talqin qilinishini oldi olinadi. E'tiboringizni davlat hisobidan yuridik yordam to'g'risidagi qonun loyihasiga qaratmoqchimiz. Mazkur qonun loyihasi 5 bob 34 ta moddadan iborat bo'lib, huquqiy hujjat bilan fuqarolarning odil sudlovga bo'lgan ishonchi ta'minlanadi. Malakali yuridik yordam olishga bo'lgan kafolatlar kuchayadi. Davlat hisobidan yuridik yordam ko'rsatishning shaffof usuli joriy etiladi. Ushbu maqsadga yo'naltirilgan mablag'lardan samarali foydalanish ustidan qat'iy nazorat o'rnatiladi va eng asosiysi mazkur sohada korrupsion holatlarga yo'l qo'yilmaydi. Bizning fikrimizcha mana shu qonun loyihasi o'zining mazmuni bo'yicha, g'oyasi bo'yicha ijtimoiy yo'naltirilgan qonun. Chunki bu qonunning asosiy g'oyasi nimaga qaratilgan? Mana shu kam ta'minlangan ijtimoiy yordamga muhtoj qatlamlarga malakali yuridik yordam ko'rsatish masalasi. Chunki gapni ochig'i, demak, advokatni yollash, uning xizmatini to'lash har kimning ham qo'lidan kelmaydi. Da, xususan mana shu kam ta'minlangan oilalar, fuqarolar, deylik, yoshlar, nogironlar, nafaqadagi fuqarolar, ular ham ularga ham malakali yuridik yordam ko'rsatish zarur. Albatta, moliyaviy nuqtai nazardan ularning imkoniyatlari cheklanganligi tufayli davlat endi mana shu yuridik yordamni ko'rsatishni o'z zimmasiga olayapti. Majlisda xalq vakillari ushbu hujjat yuzasidan qator takliflar berdi. Qizg'in muhokamalardan so'ng qonun loyihasi birinchi o'qishda qabul qilindi. Shundan so'ng deputatlar O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga mahkumlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini muhokama qilishdi. E'tiborli jihati shundaki, aynan mazkur qonun loyihasi inson qadri uchun degan tamoyilda o'zini ichiga olib turibdi va ko'pchilik mahkumlarning ota-onalarini hattoki ular bilan o'sha joylarda uchrashuvlar, muloqotlar doirasida ulardan tushgan takliflar asosida bu qonun ishlab chiqildi-da. Albatta, bu qonunda mana shu mahkumlarni jazoni ijro etish muassasalarida foydali mehnatga jalb qilish, ya'ni ular ish bilan band bo'lgan davrini umumiy stajga qo'shilishi. Bu juda katta. Mana shu paytgacha bu norma yo'q edi. Qarangki, 10 yilga qamalganmi, 15 yilga qamalgan. Mana shu davrda agar inson foydali mehnatga jalb qilib, haq to'lanadigan mehnatga jalb qilgan bo'lsa, uni o'sha 10 yillik davr uni umumiy stajiga hisobga olinmagan. Shu nuqtai nazardan Soliq kodeksiga aynan jazoni ijro etish muassasalari ana shu mahkumlarni mehnat qilgan davri uchun albatta ijtimoiy soliq to'lovini to'lab berilishligi haqidagi norma kiritilyapti. Ko'ryapsiz,
bilasiz mi? Bu juda katta yangilik bo'ldi. Muhokamalar davomida deputatlar qonun loyihasining qabul qilinishi mahkumlarning huquqlari va qonuniy manfaatlari himoyasini yanada kuchaytirishga xizmat qilishini e'tiborga olib, uni birinchi o'qishda qabul qildilar. Yig'ilishda yalpi majlis kun tartibiga kiritilgan boshqa masalalarga ham e'tibor qaratildi.